Yo'q, hormanglar. Azizbek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Tinchmisiz? Nima gaplar? Bo'lyaptimi? Aka, kameralarmi? Ha, shunday. Azizbek, bitta savol bilan kelib turdim. Hamma yoqda скидка zo'r ketyapti yangi yilga. Sizni ham bir скидка degan narsa ko'ramizmi? Скидка, aka, qanaqa qilib berishimiz kerak, aka, скидка? Nima bu? Bu, aka, AirPodslarimiz kelgan yangi, aka. Nechta? Har xil. Nechta bitta? 100 ta, o'sha 100 ta soni. Shuni aksiya qila olamizmi? Скидка ga tushira olamizmi? O'zi arzon edi. Qanchadan sotyapsiz shuni hozir? 100 mingdan. 100 mingdan, ha? 100 mingdan. Подписчик lar, rishtonliklar uchun yangi yil arafasiga qancha qilib bera olamiz? Скидка deyapsiz endi. Ha, tushirib Obunachilar цена sini, uchun, ha. подписчик lar uchun agar скидка qilish kerak bo'lsa, скидка qilamiz, aka. Qancha? Qancha qilib beramiz? 50% скидка qilib beramiz. Yo'q, Azizbek, qo'l bering. 50 foizingiz endi 50 ming bo'ladimi? 50 ming bo'ladimi? 50 ming. Shuni 35 ming qilaylik. Azizbek. Aka, 35 ming xitoyliklar urushib yuboradimi? Yo'q, keling. 35 ming qilaylik. Rishtonliklar uchun, подписчик lar uchun. Azizbek. Aka, 35 ming. Ha, bo'ldi, aka, agar ras shunaqa bo'ladigan bo'lsa, скидка Malada. qilish kerak bo'lsa, скидка ni bomba qilib beramiz. Ha. Bo'ldi, gap so'z yo'q. 35 ming bo'ladigan bo'lsa, 35 mingdan sotiladi. AirPodslar Type-C tushadi. Vakuumli bo'ladi, oqi desa oqi, qorasi desa qorasi. Hammasidan Скидка bor. beraman. 35 mingdan 100 ta, soni 100 ta. Ha, shart-shartimiz Shartimiz agar bo'ladigan bo'lsa, bizga подписка bo'lgan bo'lishi kerak, комментария ni bomba qilish kerak, 10 ta do'stiga jo'natib qo'yish kerak. Подписка bo'lib, o'rtoqlarni отметка qilib jo'natib yuborsangiz, значит, 35 mingdan berasiz, ha? Albatta. Aldash yo'q lekin. Aka, javob, bunaqa narsa yo'q. Hurmatli rishtonliklar, Rishton Brand Max do'konimizda aksiya скидка dan tashqari, kimni telefoni ekrani singan bo'lsa, mana shu yerdan ekranlarni sotib olasiz. Malakali ustalar бесплатно sizlarga qo'yib beradi. Bizning do'konimizda barcha telefonlarga aksessuarlar mavjud. Manzilni eslatib o'taman. Rishton vokzalidan kelishda Navruza Begim kafesini yonida mana. Yoki Makrodan kelishingizda mana shu do'kon. Obuna bo'lish uchun profilimga profilimni ulab qo'yaman. Bemalol o'tib obuna bo'lishlaring mumkin.